Assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar. Yangi O'zbekistonda so'nggi yillarda hamma sohalar qatori diniy ma'rifiy yo'nalish, xususan bag'rikenglik borasida amalga oshirilayotgan islohotlar nafaqat mintaqa, balki xalqaro hamjamiyatning ham munosib e'tirofiga sazovor bo'lmoqda. Bugungi kunda bag'rikenglik, millatlararo munosabatlar sohasida yondashuvlar va qarashlarga yangicha nigoh bilan qarashni zamonning o'zi taqozo qilmoqda. Ushbu yo'nalishdagi faoliyat haqida gapirganda, fuqarolarning vijdon erkinligini ta'minlashning huquqiy asoslarini mustahkamlash borasida 2021-yil 5-iyulda imzolangan vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonun haqida to'xtalib o'tish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Ta'kidlash kerakki, O'zbekistonda 130 dan ziyod millat va elat hamda 16 ta diniy konfessiya vakillarining bag'rikenglik tamoyili asosida tinch totuv yashashlari shubhasiz mamlakatda o'rnatilgan bu boradagi oqilona siyosatning natijasidir. Bugungi kunda respublikamizning turli hududlarida jami 2330 ta diniy tashkilot adliya idoralari tomonidan davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Shundan 2139 tasi islomiy, 174 ta xristian diniy tashkiloti, 8 ta yahudiy, 6 ta bahoiy jamoalari, 1 ta krishnani anglash jamiyati, 1 ta buddaviylar ibodatxonasi va 1 ta O'zbekiston Bibliya jamiyatidir. 2017-yilga qadar 3 ta oliy hamda 9 ta o'rta maxsus diniy ta'lim muassasalari faoliyat yuritgan bo'lsa, bugungi kunda respublikamizda jami 5 ta oliy hamda 10 ta o'rta maxsus diniy ta'lim muassasalari faoliyat olib bormoqda. Bundan tashqari, respublikamiz bo'ylab diniy ta'lim muassasalari qoshida tashkil etilgan Qur'oni Karim va tajvid kurslari faoliyati muntazamlik kasb etgan. Shu kunga qadar ushbu kurslarni 23 ming nafardan ortiq fuqarolar bitirdilar. Bugungi kunda mazkur ta'lim muassasalarida islom ma'rifatini tarqatish, o'tmish ajdodlarning boy ma'naviy merosini yanada chuqur o'rganish borasida keng ko'lamli ilmiy tadqiqot faoliyatlari yo'lga qo'yilgan. Xususan, O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasida so'nggi 5 yilda diniy ma'rifiy merosimizni chuqur o'rganishga oid 41 ta falsafa doktori, 8 ta fan doktori ilmiy dissertatsiyalari muvaffaqiyatli himoya qilindi. Aziz yurtdoshlar, bugun yurtimizda ahillik, ezgulik, birdamlik va ma'naviy poklik fazilatlari ulug'lanadigan qutlug' Ramazon oyi shukuhi kezmoqda. Xalqimiz azaldan ushbu oyni insoniylik, shukronalik, sabr qanoat oyi sifatida keng nishonlab kelgan. Yoshi ulug' otaxon va onaxonlarimiz yurtimiz tinch va osuda, hayotimiz farovon, oila hamda mahallalarimizda mehr oqibat bardavom bo'lishini so'rab duolar qiladilar. Muborak oy biz uchun doimo bag'rikenglik, xotirjamlik, baraka, xayr ramzi bo'lib qoladi. Barpo etilayotgan yangi O'zbekistonda asrlar osha o'tib kelayotgan ulkan ma'naviy meros, zamonaviy fan yutuqlari, xalqimizga xos bo'lgan bag'rikenglik, mehmondo'stlik, o'zga madaniyat vakillariga hurmat tuyg'ularini tamal toshi bo'lib qolishiga xizmat qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.